Ассалому алейкум, мекендештер, баардыгыңыздарга салам. Бүгүн Ноокаттагы мал базарга келдик, достор. Сиздерге өгүздүн бааларын бир чекеден тартып көрсөтүп берели. Бүгүн 21 ноябрь 2021 жыл. Канча деп атыптыр экен? Өтө чоң бука экен бул. Ээси ким экен ама буканын, а? Мынакей. Канча деп атыптыр экен? Өтө чоң бука экен эле. Мынакей өтө чоң бука чыгып тур, мынакей, достор. Вообще чоң экен. Гигант экен мынакей. 1 тоннадан ашык чыгат бул, э? Канча деп атыптыр экен? Канча деп атыптыр? 189 90 болду. Данияда болду. Канча 90 дейсиз? 190 миң сом деп тур мынакей. Ээси бербей атат. Бербей атат. 190 миңге бербей атат экен. Алло. Жакшы көрүнбөйт экен бу жакта. Мынакей, достор, баа болуп атат экен мына жерде. Бербей атат экен. Канча берип атат экен шунда? 190 миң. Мынау айтат, а? 190 миң айтат экен. Достор, сиздерге реалдуу бааларды тартып көрсөтүп берели. Мынау кимден экен, а? Кимден экен экен мынау? Канча деп атасыздар мынаны? Ээси жок экен. Ассалому алейкум, ака. Кандайсыз? Жакшысызбы? Канча деп турасыз муну? 120 экен бар деп. 120 экен. Канча жашар болуп калды ошондо? 1,5 жашар. 1,5 жашар экен. Полторашка экен. 120 миң дейт. Канча деп турасыз буларды? 220. 220 миң деп турат. Базар сурадыбы ака? Сурады. Сурап тур мына. Канча сурады ака сыр болсо? 175. 175 миң сурап тур мына. Булар 1,5 жашар окшойт, а? 2 жашар экен. 175 миң сурады дейт. Ээси. Кайсы баа болду ака? Мына эки чоңбу? Канча берип койду? Мынакей, экөө баа болду деген. 42. 42? 142 миң. 142. Бирөөсүгө? Мына. Мынага. Наркыгачы? Наркы баа болду экен. Өзүм сурады, жүк сурады экен. Канча сурады экен? 173. 173. 273. А, 273 миң сурап тур мынакей. Реалдуу бааларды. 230 беремин дедим. Жок, беремин дедим. Яктасы мен онча неме кылам, майли 1000 сомду бер ошону. Бер сом берме. Бербесең бербей Oldu 1000 сом бер. Жок. 1000 сом пул бер, тага кел. Асаннан алдым болсо. Арек айттым. Өтө чоң букалар экен. Мына караңыздар. Көчтүн баары мына жерде да өзү. Майли узун адамдардын сырабы. Мына мойну да өтө жогон экен. Канча деп атасыз экен муну? 100 миң сом мына. Жаш кандай болот ошондо? Бара 138 болду. 2 жаштан өтүптүр. Кайсы мыналбы? 138 миң болуптур мына. Балык болуп калыптыр бул. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Жакшысызбы? Алынып тур, канчага болуптур? 106 миң. 106 миңге. 1,5 жашар окшойт, а, бул? 2 жашар окшойт. 1,5 жашардан өтүп калды дейт. 106 миңге алып тур мына ушул буканы. Ассалому алейкум. Я бу канча деп атасыз, ака? 120 миң сом, а? Породасы кандай ака? Башкачабы? Породасы российский. Россия. Под вопрос болуп атат. Под вопрос дең, а? Мынакей. Мунун башы эле башкача экен да, муну холодец кылыш керек экен, а башына? Мынакей. Азиз, эмне дейсиң? Бул кайсы канал? Дос, мынакей. Молдун ээси баа болуп калган жерлери.